amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai neft narxi pasayganidan xaridorlar tabiiyki xursand ammo qora oltinni gidravlik <Sessizlik> yoki freyking uslubi bilan qazib olayotgan kompaniyalar zarar ko'rmoqda illinoisdagi ferfield shahrida ofis ijara olganida ekolog muhandis Jerry kvindri yangi odamlarni ishga yollashni rejalagan edi u bu shtatda frekinga ruxsat berilgan bo'lsa biznes ham gullab yashnashi kerak deya xulosa qilgan edi ammo bunday bo'lmadi work... maqsad neft kompaniyalari bilan muhandislik sohasida maslahatchi bo'lib ishlash kvindri uchun bunday ish topish oson bo'lmadi shu bois ofisda o'zidan boshqa ishchi yo'q hamma kutyapti neft narxining tushishi hammani shu ahvolga solib qo'ydi noqulay kvindri kaliforniyadan o'zi tug'ilib o'sgan shahar Fairfieldga qaytib keldi u neft sanoati gurkirashini kutmoqda ammo jarayon hali boshlanganicha yo'q bu yerda o'tirib bo'sh binolar hovullab qolgan idoralarga qarasa imkoniyatlar haqida o'ylasa ko'ngli tushadi odamning Fairfield, Janubi illinois va indianadagi slanets mavjud hududlarga yaqin joylashgan slanetsni gorizontal burg'ulab neft qazib olish boshlansa shahar ham gullab yashnashiga umidlar katta edi ammo neftning arzonlashgani tufayli bu umidlar hozircha oqlanmadi Fairfield meri Chuck Griswold shtat rahbariyatidan fracking uchun ruxsat olish ko'p vaqt talab qilganini aytadionwe yes, ular tezroq qaror qabul qilganida gorizontal freking uslubidan yaxshigina daromad olayotgan bo'lardik shahar burg'ulash joylaridan daromad olmaydi grizvildning aytishicha mablag'ning asosiy qismi illinoyis shtati g'aznasiga tushadi ammo ferfield ham foyda ko'rishi mumkin savdoga solinadigan soliqlar oshadi ko'chmas mulk qimmatlashishi ehtimoli bor mehmonxonalar qurilishi mumkin odamlar ko'proq ovqat kiyim kechak xarid qiladi kvendri kabi tadbirkorlar bu sohada vaziyat o'zgarishidan hamon umidvor ammo kutish biznesga qimmatga tushadi olti oy kubi bilan bir yil kutishga tayyor edim 2 yil vaqt o'tdi abadiy kuta olmayman axir illinois shtatining tabiiy boyliklar boshqarmasiga ko'ra shtat hududida katta hajmdagi gorizontal gidravlik burg'ulash ishlarini olib borishga litsenziya so'rab hech kim murojaat qilmagan arizani kompaniya ro'yxatga olinganidan 30 kun o'tib topshirish kerak shu kungacha faqat bir kompaniya ro'yxatga olindi odil ro'zaliyev amerika ovozi televideniyasi uchun amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai